Uchxonaga Yunusobod 19-kvartal, ana, to'rt xona, birinchi etaj, mana bunaqa огород lari bilan, mana bunaqa навес, mashina qo'yadigan, oldida maktab, bog'cha, do'kon, korzinkalar bo'lsa, shunaqa joy kerakmi sizlarga? Kerak sizlarga. Ho'p, 92 kvadrat, hozir ichlarini ko'rsataman sizlarga. Mana bu навес, mana bu tegi ham podval ekan, mana bu 2 ga 6ni, buni tegi ham podval ekan. Mana bu, mana karavot, tagida bonkalar turadi. Mana bu yerda, mana, gaz plita, кухня, mana bu yerda o'tiradigan joy, mana katta, mana divanlar turibdi, mana bu televizorlar ilib o'tirasizlar. Xo'sh, hammom, tualetlari alohida, mana hojatxona bu yerda bor. Bu yoqda vanna, vannani ichida yana bitta unitaz qo'yib qo'yishdi, bemalol shoshiltirmaysizlar. Bu yoq birinchi спальня, mana. Naryoqda ham огород lari bor, uy mana shu holatda, mana remontli. Bu yog'imiz спальня, ko'rib turganingizdek. Mana bu yog'i, mana, удвоенный zal, mana to'rt xona, удвоенный zal. Xona hisobida uchta, lekin по документы to'rt xonada, 92 kvadrat. Narxini 98 ming. Narxi 98 ming. Pastdagi nomerga aloqa etib ko'rasizlar, tamom.